O'zim tanishtirib o'tsam, men akustik eshitish markazining Chilonzor filiali bosh mutaxassisi Rahim Fathamjon bo'laman. Bugun sizlar bilan shovqinli muhitda eshitishni himoya qilish haqida gaplashamiz. Hop, avvalambor qanaqa holatlar, qanaqa muhitlar shovqinli hisoblanadi? Masalan, qurilish yoki ta'mirlash ishlari olib borayotgan joylar, aeroportlar, zavodlar, ishlab chiqarish joylari juda ham shovqinli muhit hisoblanadi. Bunaqa muhitlarda eshitishni shovqindan qanaqa qilib himoya qilamiz? Buni turlari ko'p. Shovqinga qarshi vositalarni birma-bir aytib o'tamiz. Birinchisi bu maxsus berushalar. Berushalar bu o'zi yumshoq bo'ladi. Qulog'ingizga solganingizda quloq formasini egallab oladi. Bundan asosan bir xilla shovqinda uxlamasligi mumkin. O'zini qulog'ida shovqini borlar bo'ladi. Shunaqalar berushani taqib uxlasa, shovqinlar ancha kamroq eshitiladi ham ancha komfortli uxlaydi. Ikkinchisi bu shovqinga qarshi quloqchinlar. Ular katta bo'ladi. Ulardan asosan zavodlarda, ishlab chiqarish maydonchalarida, qurilish maydonchalarida shu shovqindan quloqni himoya qiladi. Uchinchisi maxsus quloqqa yasaladigan quloqchinlar. Qachon kerak bo'ladi? Bunda quloqchinlar agar siz ishlash sharoitingiz shovqinli joy bo'lsa, lekin siz yoningizda sherigingizni yoki hamkasbingizni eshitishingiz muhim, juda ham muhim bo'lsa, ana o'shanda shunaqa maxsus quloqchinlar yasaladi. U quloqchinlar shovqinni bosib berib, sizga именно sizni hamsuhbatingizni ovozini balandroq qilib beradi. Bu faqat buyurtma asosida qilinadigan quloqchinlar hisoblanadi. Juda ham uzoq vaqt davomida shovqinli sharoitda ishlash yoki yashash quloq pardalariga ziyon qiladi. Shuning uchun unaqa sharoitlarda maxsus quloqchinlardan foydalanish tavsiya qilinadi. Qanaqadir savollar bo'lsa, akustik eshitish markazi xodimlariga aloqaga chiqsanglar, yana bu haqida batafsilroq tushuntirish beramiz.